İllet tüzelmigüçe millet tüzelmez. Bizdeki illetler. Abdori Nizamiddin Hüseyin. 4. Bizdeki alıköngüllük. Biz bir mahalla, qovum qo'shni, hatta urug' tuqqan turibmi, bir-birimizga sir bermay o'tayveramiz. Men qo'shnimning tushlik ro'yi holatiga qarab, "Aytibroq, tushlik g'izo yedilimi?" deb so'rsam, u "Yedim" deydi. Amaliyotda u yemagan, qo'rsig'i och. Yursizlar uyga demasang og'rinadi. Mahallangda namunachi saylash yoki umum saylan bo'lganda, sen uni saylasang, "Yo'q, mening shartim to'shmaydi, qila olmayman" deb noz qilib turib oladi. Agar sen uni saylamasang, sendan qattiq ranjiydi. Umrvoyat o'ch bo'lib ketadi. Yaqin birodaring sening mahallangga kelib qolganda, uyingga boshlasang, "Aldirayman, yana mo'rat kelganda kiray" deb uzri aytadi. Mahallasiga borganda bo'lsa, kishilarga "U qalandar meni uyigimi boshlay olmadi" deb seni so'kidi. Demak, bizning dilimiz bilan tilimiz bir emas, o'zaro sirdasholmaymiz. Tug'ilgandan toki o'lguncha bir-birimizga sir bermay o'tkunimiz o'tgan. Bu hargizmi nomus hukumidagi sir emas. Siringni berma degan alıko'ngillikning alomati. Alıko'ngil ikki yuzlama kishilarda bir-biriga zid ikki xil xususiyat bor. Biri o'zini nihoyat cho'ng tutish, yana biri o'zini nihoyat to'van tutish. O'zini cho'ng tutganlar omad kelganda o'zini osmonga etib, dunyoda o'zidan boshqa odam yo'qdek hech nimani ko'zga ilmaydi. Hech kimni ko'zga ilmaydi. O'zini to'van tutganlar bo'lsa, omad qochganda bu dunyoda bir bor, bir yo'q bo'lib tushkunlashib, qul mijoz, beqovul, non qipi bo'lib oladi. Heliqi omad kelgini bara terisiga sig'may, o'z qavm jamoatidan yuz o'rib, yanama o'rlashning har qanday usul choralarini izlashdan yaltaymaydi. Yuqoriga qulluq, tuvanga shundoq qiladi. O'rliganga o'lib berdi, o'rilganni yenjib turdi. Yamandan qo'rqidi, yuvashni bo'zak edidi. Bundaqlarning ba'zilari yuqoriga o'rlash yo'lida hech nimadan, hatto izo tortishdan qo'rinmaydi. Sahnaga chiqib bir ikki qitim naqshi aytib, odat chavuki anglaganlar naqsh cho'lpini, bir ikki qitim asri chiqqanlar yozuvchi, chelish musobaqasida bir ikkini yiqitganlar chelish mahiri bo'lib ketishidi. Bu xil omad takrorlanganda ularning ko'zi ko'rmas, quloqi anglamas bo'lib, kallalari qizib, jahonga patmaydi. Odam yaratmaydi, ko'chalarga chiqqanda kishilardan salom, tonish chiroylardan hurmat tama qiladi. Sorunlardan o'zini tanishtiruvchi izlaydi, to'r talashqusi keladi. Salopatlik ko'rinish qiladi. Yasab so'zlashga, aralab po'yitishga amroqlashadi. Boshqalarning o'zini eshib ketishini xohlamaydi. Yomon ko'rdi, eshib ketganlarni so'kidi, qag'aydi. O'zi yuqori ko'rgan, cho'ng bilgan o'rin va shaxslarga kuchuklanib, xushomat qilishda, o'zi to'van va kichik bilgan o'rin va shaxslarga ho'miyib, guliyib, mansitmaslikda ularning oldiga o'tadigan hech qanday maxluq dunyoda yo'q. Alıko'ngil, ikki yuzlama kishilardagi yana bir xil xususiyat, kishilarning soyasida jahondorchilik qilish, undaq kishilarda haq-nohaqni ayirish, rost yolg'onni farq etish, insoniy g'oya, insoniy xislat, nomus, g'urur istaklari bo'lmaydi. Maqtash, xushomat qo'yliq, ko'tirmakashlik, bicharachilik ularning mahorati. Xo'rliqda tirikchilik qilishdan seskanmaydi. Mening burun madrasada birga o'qigan bir savodishim bor edi. Ikkimiz bir madrasada ikki mollamda o'qiydik. Uning mollasi benda qancha yo'vosh, qancha namrat, qancha havassiz, nodon va taqdiriga qancha sodiq bo'lsa, iymoni shuncha komil bo'ladi. Yetishgan musulmon degan ana shu
degan ta'limotni taliblarga tarksiz singdirib turgan eng taqvodor zot edi. Men o'z vaqtida kapsizlik gunohim bilan madrasadan qo'g'ilib ketgan edim. Lekin mening saboqdishim bir umr ana shu taqvodor mollasidan ajrimadi. U o'zining molla ustozini menga maqtab berib, u zot meni o'z bolasidan chora ko'ratdi. Yuguyitim ishlarga, tugmanga, o'tinga meni avatdi. Ishinib uy hujralarning qulub ochqishlarini beratdi. Etiz eriq ishlarga menila buyurdi. Namoz, nazr nuzrat, o'lim yetim, sadaqa petirda yenidan ayırmaydı. Fatiha dasturxonlarida birga bo'lardim. O zotning kushandilarini ko'rsam chaynab purkiyotgim kelardi. Yaran oshinlarini ko'rsam putiga paypoq, qo'liga qo'lqop bo'lib bergim kelardi. To'g'ri 30 yil u zotning xizmatini qilib duosini oldim. U zot olamdan o'tdi. Xudoyim berib u zotning xislat, fazilati mening vujudimga singib, yo'li qalbimga o'rnab, hozirgacha dunyodan g'amsiz, jafosiz o'tib turibdiman. Chaqirish, taklif deganlar bo'lsin, bo'lmasin, yiroq yaqinlardan jamoat fotihalari, o'lim yetim, nazr nuzrat, sadiqa petir, duo tilovat. Meningsiz duodan yanmaydi. O rahatni ato qilgan Allohga shukri, zoti ustozlarga Alloh jannat ato qilg'ay, dedi. Mushu kunlarda yashi 60 dan oshgan bu bechora savodishimning umr tarixida na uy zamin, na xotin bola chaqa, na mahalla ko'y degandan izna yo'q. Bir umr degudekla mollasidan oshgan tomoqni yeb, mollasidan oshgan so'ngakni g'ajab, mollasidan qolgan kiyimni kiyib, mollasi hijaysi hijib, kulsi kulib, yig'lasi yig'lab, qo'shimcha inson salobitida kun o'tkazgan bundoq oshqipi odamning qalbida odamdek g'urur, ajdod, avlod, qavm qarindosh, yurt, millat, xalq sezimini nima qilsin? Kayfiyati xor, nom atoqda bee'tibor, faqat xo'sh deyishkila ko'ndirilgan bundoq jonlar bizda ozmi? 5. Bizdagi yaramsizlik. Bizda millat xarakterlik, mag'rurlik, qo'rqmaslik ro'yi holati degandek yo'q. Ishki barobarlikmi yo'q. Sen mening xo'jayinim bo'lmasang, men sening xo'jayining bo'laman deydigan bu xil holat bizning jamiyatimizda odamlar barobarliksizligini, oqibatda odamlar qo'rqimchanligini, ya'ni qo'rqish, qo'rqitish munosabatini shakllantirgan. Demak, qo'rqish, qo'rqitish bizning ruhimizga singib ketgan bir xil nerv xarakterlik jaholat. Pir ulug'larning g'azabidan, zulmidan, zamonning xiyim xatiridan, kunduzning qazosidan, kechining balosidan, quruq so'z, quruq tuhmatdan, zahmatlik savol so'roqdan, balo qazodan, darddan, alamdan, ko'z yomonning ko'zidan, til yomonning tilidan, dili yomonning dilidan, ibodatsiz duodan, la'nati, rahmatdan, nafsi yomon ishon cho'nglardan, peshkal, so'pi, ro'dpaydin, xonxo'rning kulkisidan, insofsiz xo'jadan, baglardan, og'riqdan, siloqdan panoh bering Xudoyim. Jaholat birlari Şinjangda, Şinjang madaniyati jurnali 1987 yil 4-sondan. 17 asrning oxirlaridan 18 asrning oxirlarigacha bizda hukmronlik qilgan jaholatchi xo'ja ishon cho'nglarning zamonida bizning ajdodlarimiz meningcha qo'rqishga yetarlik odatlantirilgan ajdodlarimiz qabul qilgan bu duo iltijolar shu zamonlardan keyingi ajdodlar ham zamondosh yaronlarimizning ruhiy qismatlarida davomli saqlanib kelgan. Bizda hilmi yanada shu duo iltijolarning ta'siri quyuq. Bizda bola tug'ilib bo'shikka tushmayla qo'rqish qadamini bosadi.
böşükке tushib toki böşükdan chiqquncha qo'rqoq bovoq bo'lib bo'ladi. Boyniga qo'rqoq tumari, ko'z tumari asqili turmiz. Bala temtem mengib talada o'ynashga yurganda deydigan topshiriq. Avaylab mang yiqilasan, yiroqqa borma, birsi ap ketidi, tez uyga qayt, ish bor deymiz. Kechida yig'lagan balani bu keldi, jin keldi deb qo'rqitib uxlatamiz. Kapsiz balalarni dadang urdi deb qo'rqitamiz. Ish qilib balalarni qo'rqitib cho'ng qilish bizga odat, o'rinsiz qo'rqitishlardan bezor bo'lmaymiz. Ota-onalarni, balalarni qo'rqitmay cho'ng qilinglar. Balalarni bo'lsa qo'rqmay cho'ng bo'linglar. İnsanlarga o'rtaq bo'lgan insonlik g'ururi, inson kengligi vujudinglardan o'rin olsin. Degandek tuyg'u chaqiriqlar bizning bir zamonlik insonchilik tariximizda, madaniyat tariximizda o'tirib qo'yilib boqmadi. Balalarni qo'rqitib cho'ng qilish taqdiri an'ana bo'lib davomlashaverdi. Iloh va ilohiy bishoratlardan, insonlardan, tabiat sohalardan, zamonlardan, bor narsalardan va yo'q narsalardan qo'rqib yashash, umuman bu olamda faqat qo'rqib yashash bizdagi ruhiy holat tarbiyasi va yashash tuyg'usi bo'lib kelaverdi. Qo'rqib yashash vujudimizga shu qadar ta'sir etdiki, haqliq qo'g'dinish, haqliq qarshilik bildirish, o'zining insonchilik imtiyozini qo'g'dash mumkin bo'lgan paytlarda hattoki qonun bilan, zamonlarning odat yoki tuzum kuchlari bilan qo'g'dinish, qo'rqmaslik mumkin bo'lgan muhit sharoitlar ichidami qo'rqish, titrab aymanish bizdagi mijoz bo'lib qoldi. Toshqandek 1000 yil yashagandan yo'lbosdek bir kun yashagan a'lo degan tamsil bizga yot qo'rqinchliq bilindi. Bu insoniyat olamida insonlarga o'xshash yashashdan mahrum turish, tegi taktidan olganda yashamaslik, qulluq zehni bilan olamdan ketish, taqdirsiz jonlar qatorida dunyodan yo'qolish deganlik edi. Men aqlimga kelsam, bizning yurtimizni bir bag, 500 beshi, 15 2 do'rg'a, bir divan begi so'raydi ekan. Yurtimizdagi 10 mingdan ortiq puhra shularning deganini qilib, so'rg'inini berib, buyrug'ini qilib, qisqasi nima desa ma'qul deb puhralarchilik qiladi ekan. Bizning uyimiz baglik hovlisining yindiroq edi. Men har kuni bagning hovlisi oldida bir necha odamning terakki isiqliq turganligini, yana bir muncha kishining dumbalanib tayoq dardida ta'zim qilib yig'lashayotganligini ko'ratdim. Kundili shundoq edi. Bag bir yerga bormoqchi bo'lsa, kishilar uni do'lisiga dastib ko'tarib otga mindiratdi. Necha odam ergishib billa mang'atdi. At yugursa billa yugurib, to'xtasa billa to'xtab, bag manzilga yetganda at bilan billa talada turishatdi. Ular nima odamlar desangiz, begimga arzi borlar edi. 100 beshi 10 beshilarcha texi. Ular do'ppisini akaldisa, peshini akiladigan xalqqa zulm silishda bagdan oshirib o'tadiganlar edi. Bag 100 beshi 10 beshi deganlardan böşükten töşükkicha hammaydan shundoq qo'rqatdik. 1949 yili bizning begimiz o'z hovlisida begimga behurmatlik qilgan ikki odamni esib urib put qo'lini sundirib etdi. Ularning gunohi begim so'rgan qizni bermaganlik edi. Begimning ko'z tushib 6-xotinlikqa olmoqchi bo'lgan Bakir qizning aksi bilan shu qizning oshiqi ana shundoq jazolangan edi. Bu ish butun yurtda
cho'ng g'ulg'ula qo'zg'adi. Ich og'ritish, yig'izar qilish qizib ketdi. Ammo hech kimmi begim ustida yuqoriga arz qilishga petinolmadi. Belki qarshi chiqishga, uning adibini berishga hech kim jur'at qila olmadi. Boshqa yurtlardan kelib bu ishdan xabar topgan ba'zi kishilar qizning ota-onasini arz qilishga, bagdan o'g'lining zaxmisiga haq talab qilishga da'vat qilganda, ular Xudodan kepti, qazo rizo, bo'ldi qo'ysizlar deyishdi. Demak, bizda qarshilik ruhi zodila yo'q edi. Apag'o'ja taxt saltanatiga chiqqandan keyin o'zining balliq huquq, kuch, o'zining barliq huquq, kuch imtiyozlarini ajdodlarimizning qarshilik ko'rsatish ruhini sundirib, kuch madoridan to'liq ketkizishga ham ularni xunxo'r zolimlarning qonliq hukmronligini qarshiliksiz, shartsiz, ta'xirsiz, doim to'liq yuvashlik bilan qabul qiladigan mo'min mahkum bandalardan qilib turishga va bu xil holatni ajdodlarimiz ingiga taqdir hukmi bilan singdirishga, ya'ni bu olamda faqat bo'ysunishga yaratilganligiga tan bergizishga, qarshilik qilolmaydigan qilib o'tishga sarf qilgan. Bu bizga tarixda tunji qatim tengilgan Apag'o'jicha istiqbol edi. Jaholat birlari Şinjangda, Şinjang madaniyatining 1987 yil 4-sondan. Mana bu bizdagi qo'rqinchoqlikning tarixdagi manbasidir. Shunisi ajoyibki, jahondagi qo'rqinchli ishlarning har qandaydan qo'rqmaslik, qaramlik, aqlsizlik bo'ladi. Albatta. Shunisi ajoyibki, jahondagi qo'rqinchli ishlarning har qandaydan qo'rqmaslik, qaramlik, aqlsizlik bo'ladi, albatta. Lekin bizning kishilik turmush tariximizda bundaq aqlsizlik doim uchrab turdi. Haraqni jiq ichsangiz o'lsiz, heroin chekiversingizmi o'lsiz, odam o'ltirsangiz hukumat atadi. Bundaq qo'rqinchli ishlardan o'zimizni tortmaymizmi? Kishilik turmushda insonchilik taqdirimizni oyoq osti qiladigan, tirikchilik yo'limizga, istiqbolimizga, g'ururimizga tegadigan qabih qilmishlarga yo'liqqanda uningga tegishlik insoniy inkas qaytarish va qarshilik bildirishga nima uchun jur'at qila olmaymiz? Bizda qo'rqishni yengudek g'oya, g'ayrat, qo'rqishni yengudek uyushish, qo'rqishni yengudek pam-parasat yo'q. Har qanday qo'rqinish bizga qo'sh ko'rinadi. Qo'rqishlar bor, qo'rqmaslik ruhimiz yo'q. Xo'jalar zamonidan bizgacha yetib kelgan ajdodlar duosi, ajdodlar iltijosi qalbimizni tutib turdi. Bizning ko'chada yaqinda bir Uyg'ur oilasi bulonchilar tarafidan bulab ketildi-da, ancha uzun o'tmay soqchilar bulonchilarni tutib oldi. Ham bulangan oilaning boshlig'ini bulonchilarni tonib berishga chaqirdi. Lekin bulonchilar bilan yüzleşishdan qo'rqib, bo'ldi mayli debla yüzleşkili barg'ila unimadi. Bizdeki bo'ldi mayli, bo'ldi Xudodan keldi degan bu so'zlar tarixdan beri bizning xalqimizni ziyoniga uchirtib keldi. Bezlapla keldi. Milletimizning g'ururini yo'qotdi. Bu xil nerva xarakterlik qo'rqish zolim hukmronlarni yetishtiradigan ruhiy zamindan emasmidi? Bundaq zamindan qo'rqituvchilar mangu yo'qolmaydi. Qo'rquvchilar mangu tugamaydi. Tarixdagi jaholat kuchlarining bandaning xor va aziz bo'lishi tug'ilgandala peshonasiga putilgan bo'ladi deganlari biz izbisibla turdi, xolos. Bizning madaniyatimizda o'zini o'zi qonun va insoniy yo'l bilan mudofaa qilishning shakl ololmay turishimi ana shu sababdandir.